Mening savolim, bir inson yana bir insonni qattiq xafa qilgan, juda qattiq qalbi og'rigan va u odam bu qilmishi uchun u odamni kechira olmaydi. Lekin xafa qilgan kishi kechirim so'rab kelgan va bu kishi tilida kechirdim degan u, lekin qalbida kechira olmaydi. Oldingidek yaxshi munosabatda bo'la olmaydi. Bunday vaziyatda kechira olmayotgan kishi munofiqlik qilayotgan bo'ladimi? Buning uchun gunohga qoladimi? Biz nima uchun odobni o'rganib, uni tatbiq qilamiz? Tashimizga ichimiz muvofiq kelish uchun. Ana shu munofiqlikdan xalos bo'lish uchun odob axloqni o'rganarkanmiz va unga tatbiq qilarkanmiz. Odob axloqni o'rganish qanaqa bo'ladi desa, nazariy jihatdan, amaliy jihatdan deyiladi. Nazariy deganda birinchidan mana kitoblardan, darslardan, ustozlardan odob qanaqa bo'lishini o'rganib olamiz. Tatbiqiy jihatida uni endi o'zimizni hayotimizga tatbiq qilib, amal qilishga kirishamiz. Qachonki shu ikkitasini o'rganganda, odob ilmi o'rganiladi. Nima uchun endi tatbiq qilish zarur deydigan bo'lsa, o'sha zohirimiz botinimizga to'g'ri kelish uchun tatbiq. Endi agar tilimizda bu insonni kechirdim desak-u, qalbimizda gina qudrat unga nisbatan davom ettirsak, unda odobdan nima farq? Odob aynan o'sha qalbimizdagi narsaga ko'proq e'tibor beradi. Kechirdingizmi, to'laligicha kechirishdi. Bo'lmasam kechirdim deb e'lon qilmasdi. Agar kechirishga hali tayyor bo'lmaydigan bo'lsa, ochiq-oydin aytib, hali qalbimda biroz og'riq turibdi, sen ham duo qilib so'ragin, men ham duo qilib so'ray, Alloh taolo o'sha narsani ketkazsin. Sen bilan keyin yana keyinroq gaplashamiz deb bor gapni aytib qo'ydi. Ana undan keyin qalbi bilan kurashib, sen ham bandasan, u ham banda, modam Alloh taolo tavbani eshigini ochib qo'ygandan keyin o'zingga o'xshagan bitta ojizni kechira olmaysan, shu darajadamisan deb o'ziga xitob qilib, kechirishga harakat qilish lozim bo'ladi. Agar u astoydil uzr so'ragan bo'lsa. Uzrni ham astoydil so'rash kerak. Bizdagi hozir muammo juda ham darzab masalan ko'tardingiz. Eng katta muammo nima bo'lyapti? Birimizdan uzr so'raymiz-da, lekin uzr so'rashga hali tayyor bo'lmaymiz. Ertaga yana muammo davom etadi. Ko'pincha majburan boshqa odamlarni uzr so'rattirishadi. Nima kerak bor bu narsa? Inson uzrni o'z qalbidan kelib chiqib so'rasin. O'zi ham yolg'ondan so'ramasin, ertaga yana azorini davom ettirmasin, yoki bo'lmasa birov bo'yindan bo'g'ib, majburlab uni uzr so'rattirmasin, chunki u narsa ich-ichidan poklanib ketmaguncha, chiqib ketmaguncha qolaveradi keyin. Yana natijasini ko'rsataveradi. Eng katta xatolar bizda hozir mana shu majburan uzr so'rash majburan uzrni qabul qilish. Aynan to'g'ri mulohaza, to'g'ri bir narsani ko'rsatdingizki, to'g'ri nuqtani. Bu samimiy bo'lish kerak. Qalbdan bo'lish kerak. Bo'lmasa aks holda munofiqlik bir ko'rinish bo'ladi. Alloh taolo a'lam.